Yo, what's up akalar? Hozir ikkinchi qismi videoga xush kelibsizlar. Oldingi yeb ichargina sep ko'ringlar. Video qiziq. Ikkinchi qismi. Hop. 4 trillion dollar bitdi xolos bizga. Kam 19 hey, hey bi. Ibi o'la deydi allaqayda. Bizda nima qilishsan haromcha? Mayli. Akalar, nima yangiliklar? Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin va tezroq 70 ta bo'laylik. Iltimos sizlardan. Qiyin emas. Qiyin emas hech narsa. Tas obuna bo'lib qo'ying. Shuncha mehnat qadrlagan holda. Undan keyin mana yerda izoh, mana shu tavsif degan joyga hop Telegram guruhini silkasini qo'yib qo'ydim. Shundoq kirsani Telegramda o'sha qanaqa video chiqadi, qachon chiqadi, ana shu yerda so'rovlar o'tkazaman sizlarga, qanaqa karta bo'lsin. O'shanaqa. Короче, videoga qaytsa, videoga boshlaydi. Let's go. Xo'sh, bizda. Xo'sh, Upper Flower fr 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 fr. Nima bu? 200 milliard xolosmi? Oh, bizni uyimizni karkasi bitdi. Devali ham bitdi. Birinchi. Bu ham bitdi. Xo'sh, 200 bu ham bitdi. Bu ham bitdi. Mana mana yerda chiqadi. Bu ham bitdi. Necha? 400 milliardga bu ham bitdi. 700 milliard haligi ana yerda bo'ldi-ku, 700 milliardga o'sha bo'ldi-mi? Akalar, necha? 1,5 trilliard. Mana tez olsa, anu auto klik klikmi? Давай, kel. O, o, akalar. Vo, vo, vo. Upgrade, upgrade. Xo'sh. 5-levelda qanchadan topdik farqlar? Beli ona, qoch. Uxti, 15. Yo, yo, hozir unaqa narsa qilishdi. Akalar, katta ketganimizni qarang, like bo'lish shartda bunaqa mehnat uchun. Obuna ham bo'lib qo'yish shart akalar. Fikringni izohda yozib qoldirsani. Ham qanaqa o'yin o'ynaylik, keyingi video qanaqa mana yerda 15 trillion trilliard ekanda o'zi. Mana yerda ochilgan joy bor ekan. 20 просто narsani bundan kuchaytirsa bo'lmaydimi akalar? Birinchi boshlaganimizda qanaqa edi, hozir qanaqa bo'ldi akalar? Так что like bosib qo'yinglar. Xo'sh. Mana 100 milliard prям musor paqir uchun 100 milliard to'ladi akalar. Tasavvur qilib ko'ring. Xo'sh, mana shu bizni asosiy foydamiz mana shu. Xo'sh, bu emasmidi? Ha, mana mana deydi aytgancha. Yeshillashtirishi. Xo'sh, asosiy foydamiz mana edimi? Yo'q, ha? Akalar, shunchalik biz shunchalik biznesmen bo'lib ketdikki, mana 1.3 trillion, vaho akalar. 36. Har xil hamma pulni mana shunga tiqamiz. $100 milliarddan topishni boshladi, 110 milliard. Akalar, 34 trillion worker. Nima degan akalar? Tarjima qiladiganlar tarjima qilaveringlarchi. Worker akalar, worker. Oho. Xo'sh, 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 xo'sh. Mana yana bizga endi mana yashil zona qilsa bo'ladi endi. Xo'sh, bo'ldimi akalar? Qarani, bo'ldimi? Simulyator tugadimi? Nima deydi? Ha, shunchaki ikkita qismda bu o'yinni tugatsam, manilarga ham javob bo'lsa kerak, to'g'rimi? Bunaqa katta qolib ketmaydi-ku. Akalar, nima deydi? 1.2 trilliard. Maniga joy oddiy. Marazlar. Mana 30-level qilib qo'yaylik. Upgrade, upgrade. Xo'sh. Boshqa kuchaytiradigan narsa qolmadimi akalar? Nahotki biz oxiriga yetdik. Siz obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab turing. Bundan yana boshqa videolar ham chiqadi. Uni yaxshilab kuzataylik. Tugadimi nahotki? 300 million, 1 milliard deydi. Mana endi 36 trillionligi bor edi. Endi bilmayman shuni tezroq. Ozgina qoldi. Xo'sh. Endi orqalay. Xo'p. Tezroq, tezroq. Akalar, akalar. Biraz what the heck? Aka, 31 bo'ldi akalar. 400 milliard dedi. Mana bir o'tib, akalar 2 trilliard qoldi xolos. 2 trillion. 82 tushani yaxshi ketadi. Все встали, bo'ldi. Bo'ldi akalar. Kim bu? Mana manmi? Mana dabba ekan akalar. Mana manmi? Hey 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 hey. Mana manmi? Mana dabba ekan. Men nima qilasan? Shumi? Bu nima qilibdi akalar bu? Ha, mana yerda mashina kirib chiqishga joyda, to'g'rimi? Mana yerda parkovkaga doim mashinalar kirib olaveradi. Mana aytdim-ku. Mana yerdan mundoq kirib, mundoq chiqadi. Mana qarab turinglar. Mana yerdan mundoq kirib, mana bu tarafdan chiqib ketadi. Hozir 9 bo'ldi. Prям 20. Let's go. Aytdim-ku. Man nima deyman? Ana endi tezroq bizga pul kerakmi? Bag'ri ham kamida 20. Oh, 24 akalar. Akalar. Obuna qo'ying, iltimos sizlardan. Iltimos qilib so'rayman. Iltimos. Qoch maraz. Yaxshi bo'ldi bir tarafdan. Nimaga bu yarimgacha bu? Bu bola kim endi boshlabdi kim bo'lsa. Kim bu? Ibosiz, hayosiz kim bo'lsa. Marazda kun issiq emas-ku. Uzrdan keyin. Ha, mayli. Yana kim bor? Kim bor ekan? Qoch. Kim? Kim bor ekan? 24 trillion kerak. Nubsi Kwan. Man doim aytganman, ingliz tiliga tufurejim, rejim, ingliz tilini bilmayman. Talaffuz ham qilishni bilmayman. Menga voy, qiziqtirmadi. Hop, bu bachchada ham uyi bitgan ekan. Anavimi? Voy. Nima deydi endi bu bachchag'ar? Bachchag'ar. Hello bachchag'ar. Maraz. Bo'yi pastligida ustiga oyog'im ham tegmasdan sakrayapti. Tak meni hayotda ham bo'yim mana shunaqa. To'g'ri, gigant emasman hayotda ham, lekin norim. Maraz. Jirtiq o'ynaling be. Opacha, opachami, singilchami? Pashulni amal. Ketdi. Hali bizni qidirib borasan, maraz. Nikka eslab qol. Kilix 50 hopmi? Xo'sh. Mana Mister Qo'ng'iz. Ha, uzoqdan qo'ng'izga o'xshab. Bek chiroylikkina Wi-Fi sezib turib-ku. Ulanmoqda deydi. So'da. Akalar. Xo'sh. Всё. Всё, midfoot captain pertin akalar. Har qalay, bundoq qilamiz. Bu kim bu? Kim? Kim ekan? Kilix 50. Chiqqan. O'zimiz internetimizda sal ishlaydi. Xo'sh akalar. Xo'sh. Kuchaytiramiz. Obuna bo'lib qo'yinglar. Bunaqa kontentlar faqat bizda. Endi faqat bizda emas, qiziqarli kontentlar bizda. Xo'sh. Chupuk. Keyingisini kimlardiki taxmin qilib ko'ringlar. Taxminan 30 yo 31 yo 32. Voy, mana esinglarda bo'lsa, bundan bir 10 ta yo 15 ta video oldinroqda men taxmin qilganman, taxminim to'g'ri chiqqan. Tak men doim taxminim to'g'ri chiqqan. Ya 30, ya 31 milliard yo'q. Tezroq ishla, maraz. Ular dangasa ketibdi, o'zirga yoshlar. O'zirga yoshlar dangasa. Xo'p, siz Mustafo degan Mustafo siz ko'rishsin bu videoni. Qarang. Mustafo ham hamma ham kanaldagi hamma. Xo'sh, har qalay. Kim mana masalan mana shu kanalni kuzatsa, to'g'rimi, obuna bo'lgansizlar, 52 ta obunachi Warix Play nomaniga o'tasizlar. Men Telegramda yozib qo'yganman. Warix Play 123 o'sha biz Telegram kanal. Hozirda hech kim yo'q. Uni obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, tezroq 70 ta bo'ladi. Yana 21 kishi, 60 kishi. Nimagadir oldingidan kam videolar bo'lishi, oldin 105 ta, 110 ta, 500 ta qiziqarli kontent yo'qsa, tas obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Jonli efir ham qilib turamiz bir-bir. 66, 96, 101 obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. O'yinga qaytamiz. Xo'p, hech kim Mustafo onlayn emas, ehtiyot. Hech kim onlayn emas. Xo'sh, mayli. Bitta lekin bu o'zbek emasligi aniq. O'zbek bo'lganda farqi yo'q, narsa qilib. O'yinga qo'shib yuboradi. Afsus, o'zbek emas. Men mana o'yinni o'ynamoqchiman. Nima deydi akalar? Xo'sh, akalar, akalar, ikkinchi qismida menimcha tugatamiz bu kartani. Nima deydi bolalar? Bolalar, qizlar, qizlar bormi yo'qmi bilmadim lekin kanalda. Xo'sh, ikki qo'ling bo'sh. Hozir bitta chiroyli internet ishlab turadi-ku. Har qalay 39 bor ekan bizda. Kleks 50. Mashina spam bo'laverishadi. Ikkita ikkizali ham hamma. Xo'sh. Sanga ish topib beraman, bratishka. Mashina endi moshinalar keladi, qara-ku, moshinalar keladi. Mashina savdoni qilaverasan, hoppa-ku. Hoppa maraz, hoppa, hoppa sotding. 8. Men ham gullatib yashnatishadi o'zi qarab turing. Man nima deyapman? Ha, shu 10 aha, bu hepsi akalar kuchayib ketganimiz qaranglar. Mana endi parkurist, это я parkur. Parkur Mana shu yerga chiqamiz. Maraz. Shu millimetrlarni ham o'ylab qiladi-da, mana karta yaratuvchilar. Ha. Oy. Voy akalar, chiqdim. Chiqdim. Yo, WhatsApp, obuna bo'l, negr. Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasa, bunaqa kontent yoqsa, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Jonli efir bo'ladi har kuni. Prям 10larda jonli efir bo'ladi. 9larda tak onlayn bo'lsangiz video bo'ladi. Qani, let's go. Odamlarni qaranglar, chimaliqday birortasini ustiga tushib ket. Maraz. 13 trillion dollar bor bizda. Nima qilamiz? Gullatib yashnatib beringlar. Gullat nah. What the Manni qaranglar akalar. What the heck? 13. Sho'bana bobomurod akalar. Mana nima ketdi? Mana endi. Ikkinchi etaj, prikин. 14, 11. Blin akalar, mana yerga ishlasa, bu ham o'sha spam bo'ladi. Mana yerda ishlasa, bu yerga ishlasa kerak emasmi? Jihoz, pihoz. Blin akalar. 11. Cho'pok. Mana nima endi? Buni ochamiz 14ni. Prikин. Mandan zo'ri yo'q desam bo'laveradi endi akalar. Bunaqa kontent uchun obuna bo'ling. Esdan chiqmang. Militsiyalar ham kelibdi, короче. Bundoq qarab debdi, siz debdi, вообще там mujik odam ekansiz debdi. 16 ga mana shundoq ekanmiz endi iloji yo'q. Baliq kuchaytiradigan narsa yo'q. Hop, akalar. Bu yerga chiqish oson bo'lib qoldi endi. Mana yerga sakrab o'tsa bo'ladimi? Sakrab bo'lmas ekan. Bo'lmas ekan. 8. 21. 30. 30 ga arziydigan nima mana? Audio konti setting nima boshqaruvi? Audio setting. Har qalay qanaqadir qo'shiq yokida ovoz boshqaruvi deb qo'ygan har qalay. Setting aniq sozlamalar o'sha boshqaruv endi. Xo'sh, kuchaytiradigan narsalar qolmadimi akalar? Kuchayt akalar, mandan boy deymi nima? Boy yo'q, prikин. 21 trillion dollar. Xo'sh, mana och 10 kerak bizga, 10 trillion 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 dollar kerak akalar. 35 kerak. Man kirsam nima bo'ladi? Xo'sh, akalar. 2 trillion dollardan biling. Tepasiga 24 trillion. Akalar, mandan bo'y yo'q. Mandan bo'y yo'q nafik. Obuna bo'l, obuna. Bunaqa qiziqarli kontent uchun obuna bo'lish shart akalar. Xo'sh, kommentga yozib qo'ying. Nima o'yin o'ynaylik jonli efirda? Xo'sh, 22 bor уже. 20 bo'ldi, всё. Be, nima endi? 44. Menimcha eng qimmatga ochgan narsam mana shu bo'ladi, mana bo'ladi-yu 44 trillion dollar akalar, прикинь. Mana prям mana sakra, sal balandroqqa sakradim personaj. Chiqolmaydi ekan u bega akalar. 15, 16, 17, 18, 19. Meni urib ketma. Ha, mayli urib ketma. 21. Yana 20 kerak. Xo'sh, akalar. Buni o'chiramiz. Tut. Akalar, 4 trillion. Qo'shim qora emas lekin. 43, 44. 44 shuni o'ziga ketdimi marazlar? 60. Mayli 60 milliard, 60 trilliard yig'ishimiz kerak akalar. Hozir rebit qilsam bilasizlar nima bo'ladi? Rebit qilsam men o'zim kechira olmasam kerak akalar. Ikkita qism o'ynadi u. Xo'sh. Hali 1 soat ham o'ynamasdan turib mayinchalayib ketimiz akalar, qarani. Ha, bo'l. Всё. 30, yana 30 kerak akalar. Yana 30 akalar. Bu serverda menimcha bizdan zo'r yo'q hozir. Xo'sh. Mana u ish qilib aholi 40 bo'lgandan keyin yana 50 bo'lishi kerak. Xo'sh, xo'sh. Nimaga bu o'zidan aytardi? Akalar, bu jinni boqami? Hay, kim obuna bo'lmasa kesib tashlayman qulog'ini. 61 trillion. Давайте, брат. Bizga foydasi tegadigan, pul keltiradigan narsalarga sharflamitdi shu. Oh, блин. To'le, te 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 ta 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 ta. 101, 100. Hozir buni tarjima qilamiz. Xo'p. Xo'sh, xo'sh. Doker yo'l, yo'lga tupurdim. Doker nima degani u doker? Endi nima bo'lsa ham yaxshi narsa. Mana uni ochamiz 120 trillion dollarga. Hozir bizga mana uni turibdi, o'sha yoqqa boramiz qani o'zi. Qiziqda, ishlar qanchalik kuchaygan ekan. Hay, yo'q, kuchaymabdi. She'dan turib bildim. Xo'sh, statistika akalar. Kanalga o't. Oy oy, bir serverdagilar. Serverdagilar. Raz raz raz. Xo'sh, 120 trillion kerak. Buni boshimga uraman, qochib yo'qol. Yana 60 trillion trillion kerak orqaga kerak. Xo'sh, yana mana kuchaytirib qo'ya qolaylik ozgina. Mana mana shu o'zidan kuchaytiraveramiz. 165 yaxshi. Sakra. 162 deydi. Akalar. 70 bor, 72 bor akalar. Bu jinni-ku. Прикинь. Mana dekor. Ha, voy, endi kallam dekor, dekoratsiya. Dekoratsiya, прикинь akalar. Mana shu o'chib turib yana dekoratsiya bu просто mana bundoq nimadir. Endi dekor deyaversa charchagan odam endi bilasizlar akalar. Xo'sh. 96 100 ga ozgina qoldi, keyin yana 10 trillion dollar kerak. Tasavvur qiling, 110 trillion dollar. Elon Musk ham hali trillioner bo'lmadi, lekin men trillionerman. Afsuski, Elon Musk hayotda trillioner bo'lmoqchi. Bo'ldi. Всё. 12. Ha, bo'ldi. Xo'sh. Fish float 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 about in the hand. Pashsha. Qarab turardim. Qarab ketdi. Voy, juda g'ayib keldim o'zim. Chipoq. Ana 16 kerak bizga endi. O'shanda devolda ko'tariladi. Прикинь. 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 Akalar, obuna bo'lib qo'yinglar, like bosishdan fikrlaringlarni komment yozinglar, komment kommentariy deyishadi-ku. Shu maraz, meni tushiryaptimi? Meni tushirish katta buvingga ham emas. Bir qalay 22 4 trillion dollar kerak bizga hamda endi esa 2 bo'ldi всё. FCU akalar 32. 32 trillion. 32 endi bizda 8. Endi bizda 12 bo'ladi. 12 bo'ldi. Tekis bizga 11, 9 trillion. 16 trillion dollar kerak. 12 trillion dollar kerak. 12 trillion dollar. 8 trillion dollar kerak. 6 5 4 3 2 1. Let's go baby. 36 mana shu pul zavod bizga prям pul, prям zavod, prям zavod. To'da-so'da qancha pulim bor uka degan joydan. Nikam cho'tkida Kelix 50 50. 50 bu Namanganni partiyasi. Prям 50 50. Xo'sh akalar, men boshqa bu gapim bilan Hech qanaqa boshqa Andijon boshqa ajratmoqchi emasman. Просто man o'zim she'r yozsammi, o'shani aytdim. Bo'ldi, всё. Так что ham O'zbekistonni o'zilaga endi bo'ldi. Shu gapimni eshitib turib, men menga Wi-Fi router qo'yib ketib berishsa yaxshi bo'lardi, lekin. Uka, sen biz O'zbekistonni maqtading, men senga deb. 8 milliard birinchi levelda. Tushunisizlarmi? Tushunisizlarmi? Birinchi levelda 8 milliard. Ana endi 142 mi, 162 milliard chiqardi soniyasi. Voy, onalar, 2 trillion soniyasi. Yo'q, 6 soniyada ekan. 5 trillion. Akalar, prям 80 trillionni, trilliardni shunaqa kerak. Hozir, hozir. Auto boostni, autoni mana stol stol. Sizga hammasi tayyor bo'ladi-da, o'zi sabr aylab tur. Ha, sabr, sabr. 2 soniya kutchi. Sizga ham bo'ldi, prям bo'ldi, ketay. Siz endi bo'ldi. Mana yerga o'tirib turing. Oh. Yes. Akalar, hali ancha kuchayishini nima deydi? Men o'yin tugadi deb o'yladim. Siz o'yin tugamadi. Men 9 110. Manga nimaga pulim bermabdi? 67, 80, 104. Atdan ko'ra pulim bermabdi. Marazlar. Hash, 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 всё, всё. Hash, hash, bo'lmadi mana. Mana shu yerga o'tirib, xotirjam sizlar uchun mana shu sektorlarimiz bor, anaqa A bo'lim, B bo'lim, D bo'lim, buvingni bo'limi. 160 trillion, voy vo. Tezroq bo'lsa bo'lmadimi? Akalar, prям 18 Karl 20. Ancha buni ko'tarsa yaxshi ketadi. Mana 160 ga bitta ochsa, ha, yaxshi ketadi. Bo'ldi akalar, ochsa bo'ladi. 197, 200, 200 ga yaqinlashib qoldi. Akalar, bo'l, bo'l. 180 ga auto bosuvchi. Hozir. O'zi 100 ming, 100 trillion dollarga yaqin puli bor o'zi. 100 ga. Всё. 130 ham bor desa ham bo'ladi. 150. 76 deydi. Всё, auto. Auto bosib o'tiraylik. Biz mana endi hech bo'lmasini 30, 20 level qilib qo'ysak ham yaxshi ketadi. Yaxshi ketadi. 17, 20 levelda o'zi bir 35 ga yaqinlashib qolsa. 101. 33 bo'ldi o'zi. 37. 40 bo'larkanda 20 levelda akalar. 40 trillion. Xo'sh, akalar, akalar, akalar. Akalar, obuna bo'lib qo'yishingiz, monni qarang, kuchaytirib o'rganimiz, прикинь. Прикинь degani 41 bo'ldi. Kelinglar, mana shuni faqatgina mana shuni kuchaytiramiz deyish bilan to'xtab qolmasdan bo'ldi, dekoratsiyam o'childi. Endi mana ekan. 8. Просто yo'l, просто yo'l. Блин. 370 qanchadir? Mana shu 30-level qilaylik, har qalay nima qilib bo'lsa ham. Yo'q, 25 yo 30. Tezroq narsa qiladi, 2-3 soniyami? 2-5 ekan. 400. Всё. 2 necha? 2-3 ekan. 2-3 mi 2-4. 52 trillion bo'lgan bo'lsa, ya'ni 3 ta level ko'tarsa qancha bo'ladi bilmadim, lekin yaxshigina bo'ladi. Yaxshigina bo'ladi. 685. 900 salkam 1 kvantillion. 600 bo'ldi. Прикинь, 1 kvantillion. Har xil mayli, ocharkanmiz naqd. Voy блин, akalar. U buni rekorderlarni ko'raylikchi, haligi prям eng zo'rlari bo'ladi-ku baribir. O'shalarni o'zi ko'ramiz. O'zi men hech yo'q to'ponga kirgandirman akalar, nima deydi? Taxtachi yo'qmi? Eng haligi eng haligilarni ko'rsatibdi. Da urib ketgan qiz bola. Ha, urib ketarkansan, haromcha. Xo'sh. Xo'p. Прикинь, bizni yaqindagina 10 millionlik narsani qimmat deb yurgan bola prям 1.7 kvantillion nima o'sha nima bo'lsa ham o'shanaqa. Ehe. 24, 25, 3, 4, 5. Tezroq faqat, прикинь. 1.6, 1.5 motor, 1.6 bo'ldi, всё. Bu necha? 3. Bu bir kishilik joymi? Men uchunmi bu? Akalar o'tirib, qarang, geroy, это я герой. Nima qilay? Bu kamida bir 10 kvantillion. Endi buni bu sonni hali aytib o'rganmaganman. Kvantillion deymi? O'shanaqa har xil. Xo'sh. Xo'sh, ikki qo'ling bo'sh. Boshqa kuchaytiradigan narsalar yo'qmi hozircha? Xo'sh, hamma yo'q. Chiki, chiki. Chicken, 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 chicken. Baqa ham kiringmi? Mana qarani birinchi. Voy. Bir soniya ham ketmabdi. Yuzинchi level akalar. Prям 100-level. O'zi anu biz o'zi eng ko'p boyligimiz turibdi mana mana shu tepadagi mana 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 degan. O'shani 100-level qilsa nima bo'ladi? Mana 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 прикинь, mana uni 100-level qilsa. Блин. Orqali ancha yaxshi narsa bo'ladi. 3 bor, 3, 3, 3. Mukbang table 325, 3 3, 3 3 ozgina qoldi akalar. Qalan mana u kim? Ha, ha, bo'l, bo'l, bo'l. Bratishka, bunaqa natijaga erishish uchun obunaching bo'lish kerak. Bo'ldi, ozgina kutasizlar. Endi aytibman, mana o'lib asabimni uzmani. Hammasi mana shu 1 u 2 ni mana shunga tiqib yuboraman. Tugadi. Prям 100 trillion. Nega auto odam ko'pligini akalar shu natijaga yetdik-a. Yana kuchaytiryapti. Shu natijaga yetdik-a. Klik. Qarang, necha kishi qarab turibdi bizga. Yexe. Obuna bo'lish uchun arziydi. Mana shu o'tirib olib. Yetti aga kamera. Qanaqa kamera akalar? Yetti a topaveraylikchi. Ikki yarim soniyani kutibdi-da hammasi endi. Endi iloji yo'q, menda ham ayb yo'q. Hech yo'q, 1 soniya yoki 1.5 soniya bo'lganda yaxshi ketadi-da. Hozir, hozir, bratishka, hozir. Mana qarang, bizdan kuchlisi, bizdan bo'yi yo'q hozir. 20-level bu bo'ldi o'zi. Mana shuni kuchaytiraveramiz до конца. 25-level qilaylik. Mayli, 7 A yig'ib turganini olamiz. 3 bo'ldi o'zi, ana 4 yig'sa bo'ldi. 4 yig'sa bo'ldi. Endi 3 yig'sa bo'ldi. 5, 2 qoldi. 1.5. To'rt. Nima qilib beradi o'zi kamera? 18ga, 18 AAga, voy. Ey, AA deyman a. Kvantillionga. Давай 18 kvantillion yig'amiz. Bu yerda bo'lsa o'tiraveradimi? Endi 18 yig'ib qo'ysam marra bizniki. Kamera nima qilib berishini haligacha tushunib yetmadim-da. 7 bo'ldi o'zi. Xo'sh. Yana 10 milliard deyman. Qanaqa 10 milliard? 10 kvantillion kerak. 8 trillion, 8 kvantillion kerak akalar endi. 8 kvantillion akalar. 6 kvantillion. Прикинь, 6 kvantillion. Oho. Endi esa 4 kvantillion kerak. Xo'sh, oho. 3. Prям 2. 16, 16. Ozgina qoldi. Всё. Всё, братанlar. Auto. Uh, dali mana qarang. Endi bizga qolgan ish nima bilasizlarmi? Mana uni upgrade qilaverib 30-levelgacha chiqarish. 30-levelgacha. Bizni ishimdan 30-levelga chiqarsa bo'ldi. Mana degan kuchaytirsa aytishim. 71 trillion. Buni 100 ga chiqaraylik. Buni 100 ga chiqarsa o'sha 30 qilsa menimcha yaxshi ketadi. Давайте. O'sha 30-levelda akalar 308. 29-level bo'larkan. 29 akalar. 29. Bo'ldi. 30 shart emas. Akalar. 5 6 nechidir 22. 3,5 4 5 685 bo'lsa 30-level qolsa o'qilib buqilib. Akalar, o'yinimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'z nihoyasiga yetdi. O'z nihoyasiga yetdi akalar hamda ukalar. Ey, mana bu meniki, bratish. Bratish. Mana bu meniki, qara mana. Mana mana, mana mana kiliks. Mana bu meniki, ey. Maraz. Qara maraz. Ko'rsanmi? Agar sen obunachilar uchun yaxshi kontent qilsang, qochim mashinangga ura. Sen obunachilar uchun yaxshi kontent qilsang, agar obunachilarni qo'llab-quvvatlasa, mana shunaqa qilib ketasan sen, uka. Tushundingmi? Tushundingmi? Maraz. Blin. Marazcha, mana meniki, yur. Yur, baquvvat. Yur. Maraz. Birinchi man seni tanishtirmoqchi edim seni. Haligi yo'lingda qanaqa nimalar hali paydo bo'ladi hali. Hech qocha bu yerdan uka. Mayli, mayli. O'zing bilasan uka. Biz Tibotga tushdik-ku. Oho. Muncha odamlar ko'p. Moniga tiqilgan amish. Olomon, sizlar meni kutmoqdasiz, askarlar. 25-levelda 700. Videoni tugatamiz bo'ldi. O'zim ham zerikib boraman, charchab ketdim. To'xtash, nima qilish mumkin endi? Nima qilay uka mana? O'yin tugadi. Qarab turing o'zi. Mana bu yerda raptirishmi, rabirishmi qilib o'shani. Akalar, videoni ko'rgan hamma videoni ko'rgan hamma koddini sizlarni ko'zingizdan oldi. Shunchalik kuchaytirdim. Endi ag'ini ko'rib turibsizlar, mehnat. Og'zim buncha mehnat ketmadi buncha ish qilish uchun. Ko'zingdan oldida yo'q qilaman. Bo'ldi. Всё, akalar. Всё. И anuni. Xumkarlar. Normal grill nima? O'sha короче. O'zi butunlay akalar, takshda videoni o'zini ko'rdinglar, burger tugadi. Hammaga xayr akalar, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.